Muhtar aka. Muhtar aka turing. Turing. Endi nima qilaman? Tura qoling. Sharmanda bo'ldim-ku. Nega sharmanda bo'lasan? Hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi joyida bo'ladi, asalim. Onam kechi, onamga nima deyman endi? Hech narsa demaysan. Asalim, har kuni yig'la. Har kuni ertalab ishga chiqib ketasan-da, to'ppa-to'g'ri mana shu yerga kelaverasan. Shundaymi? Hech narsadan kamchiliging bo'lmaydi. Hamma narsangni yetkazib turaman, xo'pmi?